Assalomu alaykum. Hozir qurilishga oid fikrlarni hamma ijtimoiy tarmoqlarga chiqib bildirib yotishibdi. To'g'rimi, noto'g'rimi o'zlarini fikrlarini bildirishyapti. Meni ham shaxsiy fikrim bor. Shu sohada shuncha yildan beri ishlayapman, shuncha odam kuzatyaptimi? Ularni ham boshqalarni kuzatayotganini aniq bilaman. Fikrlari o'zgarib qolmasligi uchun men shaxsiy fikrimni bildirib qo'ymoqchiman. Ya'ni bitta emas, ikkita emas, juda ko'pchilikdan ko'rdim. Imorat qurayotganda deyishyapti. Imorat qurayotganda baribir farzandingiz buzib tashlaydi. 20 yil, 30 yilga yetarli qilib quring. Nari borsa 50 yilga. SSRda mana bunaqa norma. Xo'p. Ajoyib fikrlar, lekin imorat qurayotganda shuncha mablag' ishlatib nimaga 20 yil, 30 yilda buzilib ketadigan qilib qilishimiz kerak? Konstruksiyaga ozgina e'tiborli bo'lsak, necha yil umrini uzaytirsak bo'ladi. Umuman maqsadni to'g'rilab olishimiz kerak emasmi? Nimaga maqsadimiz 20 yildan keyin buzib tashlalishiga qarab turib qurishimiz kerak. Qanaqa uy bo'ladi o'zi u? Keyin sizlar o'sha insonlardan so'ramoqchimanki, men kommentariyasiga yozganimda ham keyin boshqa tomonga o'tib ketishdi, masalan, bezaklariga deylik, отделкасini mana bunaqa nazarda tutuvdim, dunyoga ruju qo'yish kerak emas. Yo, baribir shu imoratni quryapsiz. Bu boshqacha fikrlashimiz kerak. Mutaxassis sifatida biz faylasuf bo'lishimiz kerak emas. Zohid bo'lishimiz kerak degan bizni ma'ruzalarni o'qishimiz kerak emas odamlarga. Bizaga nimaga kelishadi insonlar? Arxitekturani zo'r qilib bergin deb kelishadi. Konstruktormi? Konstruksiyasini zo'r qilib bergan deb kelishadi. Siz примерно 30 yilga yetadigan, примерно 50 yilga yetadigan konstruksiya chizib beryapsizmi? Yoki siz imorat quryapsiz, примерно 50 yilga yetadigan imorat qurib beryapsizmi? Qanaqa qilib o'lchyapsiz buni? Deylik 18li armatura tashlasang 9 balga turib beradi deb konstruktor xulosa bersa, siz 9 balga turib bermasin, bir 50 yil ichida zilzila bo'ladimi, yo'qmi? 12li armatura tashlayman deb izohlaysizmi? SSR fikrini qo'yish kerak. Kerak emas SSR fikri. SSR ilmiy yondashuvlaridan olingan xulosalarni ishlatilishi kerak. Lekin fantaziyasini, dunyo qarashini, insonlarni turmush tarzini shakllantirishga oid g'oyalarni olish kerak emas. Примерно 50 yilga yetsin deb, yo'q, unaqa bo'lmaydi. Inson bir ish qilayotganda kerak bo'lsa vechniy ketishini niyat qilib qilishingiz kerak. Uni umrini qachon qisqarishi Xudodan u. Siz vechniy yashaydigandek qurishingiz kerak. Siz shunaqangi arxitektura qilingki, farzandlaringiz o'sha yerda xotirjam yashasin, bor qulayligini his qila olasin. Kosmetikasi eskirsa mayli o'zgartirilsin. Men bu fikrlarimni asoslab bera olaman. Bizani o'zbekona va islomiy dunyo qarashlarimizda bittagina hadis yetarli bo'lishi kerak. Ibodat qilganda hozir o'ladigandagi, qurilish emas, umuman dunyoni ishini qilganda o'lmaydigandagi qilishimiz kerak. Buni 2 xil, 3 xil olimlar sharhlab berishgan. Lekin men o'sha o'zimga oid tarafini olamanki, mijozi pulini olib qo'yasizmi? Mustahkam bo'lishi yoki 30 yilda dumalab tushishini orasini nima hal qilyapti, qanaqa qilib izohlab bera olasiz? Uni bilishingiz kerak avvalambor. Siz keyin umuman qurilish qilayotganda vechniy ketishini hisobga olib qilishingiz kerak. Hozir hamma narsani germetika qilishyapti, boshqa qilishyapti. Taxminan qurib tashlashyapti, desa, aytay bolangiz buzib tashlaydi. Yo'q, unaqa emas. Nimaga butun dunyo hozir Samarqandga boradi, Buxoroga boradi? Umuman o'zi turizmni asosini 90% bo'lsa kerak. Balkim adashayotgandirman. Qurilishlarni ko'rish tashkil qiladi. Qurilishni ko'rish uchun turizm oqib boradi shaharlarga. Yana har xil turizm turlari bor. Italiya, Gretsiya, umuman o'tdagi nimasini ko'rgani borsangiz. 2000-3000 yil oldin qurilgan binolarni, inshootlarni ko'rish uchun borasiz. Qanaqa qilib qilgan, lol qolasiz. Drenajniy sistemalarni, kanalizatsiyalarni, yana nimalari bo'lgan u paytda. Men ko'rganman, bashniyalarda hozir teatrlarda aylanib turadigan polga o'xshash narsalar qilingan. Qanaqa qilib qilishgan, lol qoldiradi shu narsani. Injenerlar shu darajada o'ylagan. O'shalar nima deb o'ylaysizlar? Sizlar 50 yil, 100 yil tursa bo'ldi deb qurganda hozir odamlar borarmidi? O'shalarning sivilizatsiyasi, hozirgi kundagi iqtisodiga, turizmdan kelayotgan foydalar shunaqa narsalar bo'larmidi o'zi umuman o'shalarni fikrlashi sizlarnikidagi bo'lganda?
umuman qilib xulosa qilib aytadigan bo'lsam, biza bino qurayotganda binoni o'lchab qo'yishimiz kerak emas. 50 yilda umuman qanaqa qilib o'lchash mumkin o'zi? Konstruksiyada metalni tanlayotganingizda 50 yillik binoga qanaqa qilib tanlaysiz? 100 yillik binoga qanaqa qilib armatura tanlaysiz? Bu izohlab bo'lmaydigan fikr. Chunki men bilishim, xato bo'lsa konstruktorlar yozishadi. To'g'ri, betonda qanaqadir srok godnosti bo'ladi, metalda qanaqadir bo'ladi. Metalda bilmayman, menimcha bo'lmasa kerak, agar korroziyaga uchramasa. To'g'ri fikrlasangiz, 1000 yil turadigan imoratni qurish hozirgi kunda qiyin emas. Chunki 1000 yil oldin oddiy tosh bilan sement, izbeskovoy bu narsalar bor paytida sementda ham boshqacha turi. O'sha men endi ilmiy anaqa hujjatli filmlarda ko'rganman, qaysidir yilda ixtiro qilinganini. Hozir eng rivojlangan texnologiyalar davrida yashab turib 30 yillik imorat qurish bu aqlsizlik deb o'ylayman. Inson umrida bor eng katta topgan pulini qurilishda qiladimi? Shu narsani endi farzandlaringiz ham yana qurilish qilib yurmasin, yarim umrini yo'qotib boshqa narsalar dunyo kezsin, oilasiga, farzandlariga xarajat qilsin, xotirjam yashasin. Hammani fikri, dunyo qarash faqat uy qurish bo'lishi kerak emas-ku. O'shaning uchun meni fikrlarimni o'sha arxitektorlarga, quruvchilarga balkim yetkazib qo'yarsizlar yoki qurilish qilmoqchi bo'lganlarga. Umuman meni kuzatuvchilarim o'ziga shu fikrlarim ta'sir qilsa, men xursand bo'lardim. Imoratni 50 yilga qurish kerak emas. O SSRga quloq solsangiz, do'dang buvalaring sen umuman maymundan tarqagansan degan fikrni ham o'shalar bergan edi. 100% hamma narsasi xato demayman, lekin dunyo qarash borasida o'zimizning filtrlarimiz bo'lishi kerak. Kerak bo'lsa, hozirgi kunda Yevropaning ham dunyo qarashlari joyida emas. Ular dunyoga qanaqa qonun qoidalar tarqatishyapti, nima qilishyapti. Bizning bitta maqsadimiz bo'lishi kerak. O'lmaydigandagi ish qilishimiz kerak. Bo'ldi. Shu yetadi. Mana shu gapni o'zi bizga yetish kerak. Ertaga bolalarimiz ham qurib yurmasin. Shunaqangi zo'r qilingki, 1000 yilda ham arxitekturasi eskirmasin. Yashasin farzandlarimiz mazza qilib o'sha joyda. Keyin nechidir yildan keyin vatanimizga turizm oqib kelsin, kerak bo'lsa biza qurgan binolarni ko'rish uchun. Sal masalan eng pikini aytadigan bo'lsam. Chunki shu narsa o'zini isbotini topyapti. Samarqand, Buxoroga nimaga borishadi turistlar? Shuncha yil oldin qanaqa qilib qurgan bu binolar, lol qoldiradi ularning arxitekturasi, umuman konstruksiyasi. Italiyadagi, Gretsiyadagi, boshqa binoda hammasi. Arxitekturada bunaqa fikrlash xato bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qurilish qilmoqchi bo'lgan tanishinglarga imенно o'sha mashnaqa fikrda yurgan kim arxitektor, prorab, dizayner bilmayman, jo'natib qo'yinglar, chunki bu tanqidiy fikrlar. Ular ham o'zlarining fikrlarini bir filtrdan o'tkazib olishsin va menga iloji bo'lsa izohlab berishsinki 50 yillik bino qanaqa bo'lishi mumkin. Umuman konstruksiyani o'ylayotganda qanaqa qilib taxminan 30 yillik qilib qurish mumkin, umuman aqlga to'g'ri kelmaydi. Примерно 30 yil turib nima u yog'iga benzinmi bu 100 kilometrga yetadi, u yog'iga yetmay qoladi deb. Davomiyligini o'lchash juda qiyin qurilishda. Mustahkamligini o'lchash kerak. Mustahkamlik boshqa teoriyada o'lchanadi. Falon yer qimirlash shkalasi, eroziya, korroziya degan narsalar hisobga olinadi. Hammasini joyi-joyida qilsangiz, bemalol hozir biz ishlatayotgan materiallarda 1000 yil, 2000, 3000 yillik binolarni qursangiz bo'ladi. Qarovsiz qolib ketmasa bino. Masalan, o'sha shamolda, yomg'irda, boshqada konstruksiyaga zarar yetadigan omillarni bartaraf qilib turilsa, 1000 yilga ham yetadigan qurilishlarni qilsangiz bo'ladi. Bemalol. Shundoq bo'lgandan keyin niyatlarimizni to'g'rilab olishimiz kerak. Salomat bo'linglar.